Ramazon cümle jahon nozlanajakdir. Assalomu alaykum. Mana shu Ziyokor xalqaro maktabiga yig'ilgan aziz ustozlar, aziz o'quvchilar, barchalarga Navro'z, yangilanish, yosharish, bahoriy gul bo'lish bayrami muborak bo'lsin. Bitta qarsiylar bilan boshlaymiz. Kelishdingmi? Здравствуйте, уважаемые гости, дорогие учителя, любимые ученики. Искренне поздравляем вас с наступающим праздником Навруза. Желаем вам счастья, долголетия и всех благ. Bugun Ziyokor xalqaro maktabida butun boshli viloyatimizda bo'ladigan tadbirlardan qolishmaydigan darajada, qolishmaydigan kayfiyatda o'tadi degan umiddamiz va barchangizga bayram muborak bo'lsin. Va Ziyokor xalqaro maktabi o'quvchilarini, ustozlarini, barcha yurtdoshlarimizni tabriklash uchun so'z Ziyokor xalqaro maktabi direktori Abdug'aniyev Islomjon ustozimizga beramiz. Bitta qarsak, marhamat ustoz. Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar, hurmatli ustozlar va aziz mehmonlar. Hammangizni kirib kelayotgan Navro'z bayrami va butun musulmon ahlining muqaddas bayrami hisoblanmish Ramazon Hayit bayrami bilan Ziyokor oilasi nomidan samimiy tabriklayman. Navro'z yangilanish, ezgulik va mehr-oqibat bayrami. Bu kunlarda har birimiz yangi orzu, rejalar va ilhom bag'ishlaydigan bayram hisoblanadi. Ilohim qalblaringizdagi quvonch, umid hech qachon sizni tark etmasin va siz aziz yoshlar, yurtimizning ertangi kuni kelajagi ekanligingizni hech qachon unutmasligingizni so'rab qolaman. Ramazon oyi esa shukr, sabr va poklanish oyidir. Ushbu muborak oyda hammamizni yaqinlarimiz, ota-onalarimiz, bobo-buvilarimiz sizning kelajakda bir elga, yurtga, dinga xizmat qiladigan buyuk qadr, yaxshi inson bo'lishingiz uchun qo'llaridan kelgancha harakat qilishyapti va duolar qilishdi. Ilohim hammalarini ana shu muborak kunlarda qilayotgan duolar ijobat bo'lsin. Siz unutmang, qayta takrorlayman, ertangi O'zbekistonning kelajagisiz. Hozirgi qilayotgan mehnatingiz siz kelajakdagi qilishingiz mumkin bo'lgan ishning mingdan biri. Ana shuning uchun hurmatli o'quvchilar, hech qachon mehnat qilishdan charchamang. Mehnat va ertaga natija sizni kelajakda yaxshi inson qiladi va yuqori natijalar bilan o'zingiz xohlayotgan ta'lim muassasasining talabasi bo'lishingizni ta'minlab beradi. Barchangizga ushbu qo'shaloq bayram muborak bo'lsin. Ziyokor brendi xabarimiz bor, mana 2019-yildan beri faoliyat yuritayotgan bo'lsa, hozir kelib o'nlab filiallar faoliyat yuritmoqda. Va Ziyokor brendini hozirgi darajaga olib chiqishga kerak bo'lsa hamma narsasidan voz kechib, tinim bilmay mehnat qilgan. Kecha kunduzni kunduz qilmasdan, o'ylamasdan rejalar tuzib chiqqan va buni hamma narsadan voz kechib amalga oshirgan bitta biz uchun qadrli akamiz, ustozimiz borlar. Farboyev Muhammadjon akani sahnaga birgalikda qarshilar bilan taklif qilsak. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, aziz ustozlar, hamkasblarim. Avvalambor hammalaringizga kelyapgan Navro'z bayrami, qolaversa muborak Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Sog'lik, salomatlik bersin, tinchlik, xotirjamlik bersin. Mana bugun maktabimizda ham ajoyib mana Navro'z tadbiri ekan. Mana o'zi aylanib ko'rdik, tayyorgarliklarni ko'rdik. Mana bu sumalar tayyorlanyapti. Mana yasatilib o'quvchilarimizdan o'ziga juda ham chiroyli sahnalarni qilyapsiz ekan. Juda xursand bo'ldik. Mana bugun iftorlik tashkil qildik. Juda xursandmiz. Muborak kunlarda turibmiz, yaxshi soatlarda turibmiz. Mana muborak Ramazon oyini mana oxirgi kunlari, oxirgi soatlari, bu daqiqalarda, bu soatlarda qilingan yaxshi niyatli ijobat deyiladi.
yaxshi tilaklar, yaxshi maqsadlar ijobat deyiladi. Hammalaringizga yaxshi kunda, yaxshi soatlarda, yaxshi niyatdan tilab qolamiz. Mana bu aziz o'quvchilarimizga aytmoqchi bo'lgan bir ikkita maslahatim deymizmi, fikrlarim bor. Ya'ni hurmatli o'quvchilar, aziz o'quvchilar, bu soatlarni, bu daqiqalarni, bu kunlarni dan foydalanib qolishimiz kerak. Qaysi ma'noda? Mana hammangiz yaxshi inson bo'lay, yaxshi oliygohlarga kiray, kelajakda o'z kasbimni, bilimlarini egallay degan maqsadda shu yerda o'qiyapsiz. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin, yaxshi inson bo'ling, yaxshi kasb egasi bo'ling, ota-onangizni, ustozlaringizni ko'zidagi quvonch bo'ling. Ya'ni mana bu kunlardan, mana soatlardan foydalanish kerak. Qaysi ma'noda? Ustozlarni, ota-onangizni duolarini olishingiz kerak. Ustozlarni, ota-onalaringizni xursand qilishingiz kerak. Shunda ilmingiz ziyoda bo'ladi, shunda o'qiyotgan narsangiz yaxshi singadi. Ya'ni ota-onangizni oldiga borib, albatta ota-ona, otajon, onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Menga bildirayotgan ishonchingiz uchun rahmat. Menga ko'rsatayotgan sharoitingiz uchun rahmat. Men albatta yaxshi inson bo'lib, voyaga yetqaman, yaxshi oliygohlarga kiraman deb ularni ham xursand qilsangiz, ular xursand bo'lishadi. Bu natijasida siz ham xursand bo'lasiz, sizni ham kayfiyatingiz ko'tariladi. Ya'ni ilmni sizga yuqishi, sizda o'zlashishi yaxshiroq bo'ladi. Va ustozlarning oldiga borib, ustoz, men sizni yaxshi ko'raman, men sizni hurmat qilaman, men ham yaxshi inson bo'lishni xohlayman, yaxshi oliygohlarga kirishni xohlayman, meni duo qiling. Alloh ilmimni ziyoda qilsin deb ularni ham xursand qilsangiz, ular xursand bo'lishadi. Sizni duo qilishadi. Va ilmni o'zlashtirish yaxshiroq bo'ladi. Va mana shu kunlarda Xudodan yaxshi so'rash kerak. Allohim menga ilm bergin, yaxshi o'q yo'l bergin, yaxshi oliygohlarga kiray, yaxshi inson bo'lay, yaxshi mutaxassis bo'lib shu elimizni, yurtimizni rivojlanishiga hissamni qo'shadigan, ota-onamga rahmat olib keladigan, ustozlarimga rahmat olib keladigan katta inson bo'lay, katta yigit bo'lay, katta qiz bo'lay, baxtli, saodatli bo'lay deb yaxshi kunlarda yaxshi niyatdan qilib, yaxshi maqsaddan qilib, yaxshi talablarni bildirsangiz, bu ijobat bo'ladigan soatlar, yaxshi kunlar, yaxshi soatlar. Albatta Alloh ana shu niyatingizni hosil qiladi, yaxshi inson bo'lasiz. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Ilohim yaxshi oliygohlarga kiring, yaxshi bilim oling. Bu ota-onangiz yaratib berayotgan bu sharoitlar, bu cheksiz. Mana yurtboshimiz ham mana ko'ryapsiz, bilimsiz ta'limga bo'lgan e'tibor, qarorlar, qonunlar faqat sizni yaxshi ilm olishingiz uchun, yaxshi sharoitlarda o'qishingiz uchun aylantiryapti. Mana maktabda hamma sharoit bor. Endi bu sharoitdan unumli foydalanish kerak. Ya'ni men shunchaki oliygohga kirib talaba bo'lsam bo'ldi emas, eng yuqori jahondagi top 100 ta oliygohga kirish kerak. 100% grantlar bilan kirish kerak. O'zimizdagi eng yuqori oliygohlarni reja qilish kerak. Va uning uchun tinimsiz o'qish kerak, ustozlardan foydalanish kerak va toki 11-sinfga yakunlaguningizcha hamma fanni sertifikatdan olib o'qishni kafolatlab olish kerak. Vaqtdan unumli foydalanish kerak. Bilim olish kerak, o'zlashtirish kerak, o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Ana shunda yaxshi inson bo'lasiz, yaxshi kasb egasi bo'lasiz, yaxshi institut, yaxshi oliygohlarda o'qiysiz va kelajakda yurt uchun, millat uchun, mana shu xalq uchun, jonajon yurtimiz, jonajon O'zbekistonimiz uchun yaxshi munosib, yaxshi inson, yaxshi farzand bo'lib kamol topasiz. Shuning uchun hammalaringizga o'q yo'l bersin, hammalaringizga mustahkam bilim bersin, sog'lik, salomatlik bersin. Yana bir bor ota-onangizni, ustozlaringizni ko'zidagi quvonch bo'lib, xursand bo'lib yurishingizni Alloh nasib qilsa, kelayotgan bayram hammalarga yana bir bor muborak bo'lsin. Hammangizga yana bir bor bayram muborak bo'lsin. Ushbu bayramimizni ochiq deb e'lon qilamiz va o'quvchilarimizdan energiya bilan xush kayfiyatda iftorlikkacha eson-omon yetib olish uchun o'zingizni energiyangizni reja bilan sarflashingizni kimdir ma'zur qolsa, doim gapimiz nima? Qo'l ko'taramiz. Xo'p, bayram muborak bo'lsin.
yoqayotganini ana boshliqlarimiz o'tirib ko'rsatib qo'ysanglar har doim qilib berishadi bunaqa ekansiz. Agar sizlar bunaqa chala chapaj olsanglar tadbir yoqmas ekan shuni qo'ying deysizmi? Bilasizmi, bizni maktabimizda nafaqat o'qish chuqurlashtirgan, bolani sog'ligi, salomatligi ham alohida
O'shaning uchun keling hozir davramizga karate to'yidagi o'quvchilardan bitta nomer ko'ramiz. Nima deysiz? Да, карате посещают не только мальчики, но и девочки. Сейчас мы посмотрим. Bu degani ustoz Ziyogar xalqaro maktabining o'quvchisiman desa tamom. Haligi bellashib, haligi ilmiy savol-javob o'rganib qo'yamiz. Yengib bo'lmaydigan darajada xudo xolisa tarbiyalanyapti, ko'z tegmasin. Ana endi badiiy chiqishimizni kelgan joydan davom ettiramiz. Guldiraz Qarsagilar bilan davom etamiz.
Dilber, kaldır kaçma kaşları, başka bela
dilber, dilberim, dilberim, ko'zi qaro dilberim, qaldirg'achmi qoshlari boshga balo dilberim. Hayır, hayır, ne cevap?
kayfiyatda bugungi bayram dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'linglar, barchani bayram bilan tabriklaymiz. Yana bir bor Navro'z muborak bo'lsin. Hozir oxirida hammaga ommaviy raqs bo'ladi. Talpaqli buzilib ketish yo'q. Ustozlarimizga bitta qarsak bilan ruxsat beramiz.